tomonga o'tdik, layk bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar mana. Buqala tomonga o'tdik, yosh buqachalarimiz boqishga tayyor variant buqachamiz mana 9,5 million so'm narxi aytilayotgan buqachalarimizdan mana. Bo'yi 1.20-1.25 atrofiga chiqib qoladigan buqachamiz mana shu mana. 9,5 million so'm hozirdan narxi aytilayapti. Bozor qancha narx beribdi aka? 8 million 200 ming so'm bozor narx bergan mana shu buqachamizga. Olib boqishga tayyor bo'lgan buqachalarimiz aytibadani zo'r. Onasi tugat turgan varianti orqa oldi tep-tekis mana shu buqachamizda. Bormi telefon nomerimiz? Bo'yinlar anchagina yog'oroq. Ayting nomeri. 94lik. 543 7080. Telefon qilaverasizlar, narxlari kelishtirib beriladi mana. Yosh buqachalarimizdan boqishga tayyor varianti bu. Xo'sh, keyingi buqachalarimiz mana ular ikkita olaparoda buqachalar. Qizil olaparoda buqachamiz demak, akamiz ikki oyam sizdami? Ha, bu sizdan demak. Buning narxini qancha aytyapmiz aka? 7,5 million so'm narxi aytilyapti. Bu 1.18-1.20 chiqib qoladi mana bu qachamizni mana buni. Xo'sh, bular 1-2 atrofi quruq qo'shoqqa keyingi olinadigan variant buqachalarimizdan. Bu ham mana unisi ham. Hozirda bunisini narxi bilan tanishtirib o'tamiz, keyin bunisiga o'tamiz. Bozor qancha narx berdi? Demak 6,5 million so'mgacha bozor narx bergan. 2 atrofi quruq qo'shoqqa keyingi. Xo'sh, telefon nomer bormi? Telefon nomer bormi? Ayting nomerini. 99lik 251 73 69. Telefon qilaverasizlar. Keyingi bu qachamiz. Xo'sh, bu ham xuddi shunday bo'yi bosdi, shunga teng. Ikkalasini bo'yi bosdi, bir xil demak mana uni, lekin bellari anchagina uzunroq varianti. Bu ham ona sutiga to'ygan variant bu qachalarimizdan mana. E'tibordaniga ertib e'tibor qilasizlar, yosh bu qachalarimizdan. Narxini qancha aytyapmiz? 7,5 million. 7,5 million so'm narxi aytilyapti. Bozor bergani qancha bo'ldi? 6,5 million. Demak 6,5 million so'mga berilmagan. Ozgina qo'shilsa beriladimi? Demak ozgina qo'shilsa beriladi. 6,5 million so'mga ozgina qo'shilsa beriladi. Bellari anchagina uzunroq. Buni ham xuddi shuna 2 atrofi quruq qo'shoqqa keyingi olinadigan variant bu qachalarimizdan mana bu. Bormi telefon nomer? Ayting nomer. 33lik. 33lik. 509 0288. Qiziquvchilar telefon qilaverasizlar, narxlari kelishtirib beriladi. Ona sutiga to'ygan variant bu qachalarimizdan. Boqishga tayyor varianti. Bo'yi 1.25. Oyoq qo'llari anchagina yog'orroq mana uniki mana. Qalin. Xo'sh. Bo'yinlari ham anchagina yog'orroq. Qancha? 8,5 dedizmi? 8 dedim aka. 8 million so'm narxi aytilyapti. 7,5 million so'm bo'lsa beriladigan bu qachalarimiz. 7 million 100 ming so'm demak savdo bo'lgan, berilmagan. 7 million qanchaga beraman dediz? 7,5 million bo'lsa. Demak 7,5 million so'mdan ham ozgina o'tib beriladi. Telefon nomerini ayting. 89 87 32. Qiziquvchilar telefon qilaverasizlar. Keyingi boqishga tayyor buqachalarimiz mana bu ikkalasi ham boqishga tayyor varianti. Mana unisi bo'yi 1.25, mana unisi bo'yi 1.20. Mana. Aytdim. Qanchadan aytyapmiz? Bepul. 7,5 million so'm. 7,5 million so'mdan narx aytilayotgan ikkita buqachamiz. Ikkalasi ham ona sutiga to'ygan varianti mana bu ikkita buqachamiz. E'tibordani zo'r, orqa oldi tep-tekis mana shu buqachalarimizdan mana. Bozor qanchadan so'rayapti? Ikkalasiga 13,5. Ikkalasiga 13,5 million so'm bozor narx bergan, berilmagan ikkita buqachamiz mana shu yerda hozir mana. 13,5 million so'mga berilmagan ikkita buqachamiz. Qoldiramizmi telefon nomer? 91. 91lik. 924 86 98. Telefon qilaverasizlar kimga ma'qul bo'lsa mana. Ikkalasi ham boqishga tayyor variant buqachalarimiz. Xo'sh, keyingisi Galshta Emparado buqachalarimiz, urug'chilikka olsa bo'ladigan Galshta Emparado buqachalarimizdan zavodskiy to'qol varianti. Boshlari dumpayib qolgan mana uni. Demak, zavodskiy to'qol varianti bu. Bu yubastiga keladigan bo'lsak, 1.35 atrofiga chiqib qoladigan buqachamiz, yosh buqachamiz. Gidete yoshiga to'ilganmi akam? 9 oylik. Demak yoshiga ham to'lmagan, lekin bo'yibasi anchagina yetib kelgan. Bu buqalarimiz boqib turilsa 1 tonnagacha yuk oladigan buqalarimiz, Galshtein parodi buqalarimizdan bo'ladi. Narxini qancha aytyapmiz aka? 13 million so'm narx aytilyapti. Bozor bergani qancha bo'ldi? 10 million so'mgacha demak bozor narx bergan, berilmagan. Ozgina qo'shilsa beriladimi yo sal ko'proqmi? Kelishtiriladi. Telefon nomerini ayting. 90lik. 512 58 46. Mana uzoqdan ko'rinishi. Telefon qilaverasizlar, narxlari kelishtirib urug'likka o'qiydigan variant buqachalarimizdan mana shunisi mana. Buqachalarimiz mana ikkitasi to'qol varianti, bittasi shoxlik variant buqachalarimizdan 9 million so'mdan narx aytilayotgan, bo'yi 1.25 atrofiga chiqib qoladigan buqachalarimizdan. Uchalasi ham boqishga tayyor varianti, i uchalasi ham ona sutiga to'ygan variant buqachalarimizdan mana orqalaridan ko'rinishi. Orqa oldi tep-tekis. Xo'sh, boqsa bo'ladigan buqachalarimizdan mana.
Uçalası yan boyu bastı bir kıl desegen buluyoruz. Yani kızılı ozgine katlar okuyken bak çetekse şahlık varyantı. Bozor kançadan soruyor bu takım? 5 şalasını 8 milyon akırına oturuyor. 5 şalasını 8 milyon soruyor. Demek 5 de bu rakamızda. 3 de bana verdi, bana verdi 2 tası bana. 2 tası Olapar odası varyantı bana. 2 tası Olapar oda varyantı. 8 milyon soruyor demek bozor nak vergen, verilmegen bu koçalarımızdan. Bir tası kora, bana olması Olapar odası bana. Bana. 8 milyon sumdan bir joyga 5 alasi. Hozir, hozir 1 minut aka. Xo'sh, 5 alasiga 8 million sumdan berilmadi. Ozgina qo'shilsa beriladimi? Xudo xolasa 43 million dollar bo'ladi. 5 alasiga 43 million bo'lsa beriladi. 5 alasiga demak 43 million sumsa beriladi. Xo'sh, bormi telefon nomer? Yo'q, qo'ymayman. Qoldirmaysiz. Aka bozoringiz bersin. Demak, bozorlarga akamiz xaridori ta hisobiga o'sha uchun bozor telefon nomer qoldirmadilar akamiz mana. Lekin anchagina sifatli variant 5 ta buqalar olib turgan akamiz. Xo'sh, demak 5 chalasi ham sifatli variant buqachalarimizdan bular. Mana orqalaridan ko'rinishi. Keyingi buqachamiz bu ham boqishga tayyor variant buqachalarimizdan. Bu 1.23, 1.24 atrofiga chiqib qoladigan buqachamiz mana bu. Oyoq qo'llari anchagina yuqoriroq, bo'yinlari o'rtacha. Xo'sh, boqsa bo'ladigan buqalarimizdan. Sizlar yemga olasizlar mana bu buqachamiz etib, sizlar yemga olinadigan varianti. Etib badaniga e'tibor qilingan o'rtacha mana bu yo'q. Xo'sh, orqa oldi tip-tekis. Mana 8.5 milyon so'm hozirda narx aytilibdi mana shu buqachamiz. Bozor qancha narx berdi to'g'ri? 8.5 milyonman. Nasıl olmayı tushib beramiz? Ozgina tushib berasiz. 7.5 milyon. Demak 7.5 milyon so'm savdo bo'lgan. 8.5 milyon so'm narx aytilibdi, 7.5 milyon so'm savdo bo'lgan buqalarimizdan mana shu. Olib sizlarga yemga olinadigan variant. Quruq qoshoqqa saqlab o'tirmaysizlar, sizlarga yemga olinadi bu. Bormi telefon nomeringiz? Bor. Ayting nomerni. 91. 91lik. 411. 59 52. Oladigan akalarimiz bizga telefon qilaverasiz, soat 9 dan keyin bezovta qilmaysizlar, amakimizning anchagina yoshlari ulug'roq. Ikkisi, bu ham boqishga tayyor variant buqachalarimizda Olapar odasi, ona ustiga to'ygan varianti mana. E'tibordani zo'r. Orqa oldi tep-tekis. Buyi 1.22, 1.23 atrofiga chiqib qoladigan buqachalarimizdan mana bu. Ma orqalardan ham ko'rsatamiz, ona ustiga to'ygan variant buqachalarimiz, xuddi e'tibordani mana uni chorpalla bo'lib qoladi. Narxini qancha aytamiz desiz? 9.5 million so'm narx aytilibdi. Bozor bergani qancha bo'ldi? 7.800. Demak 7.800.000 so'mga berilmagan. Olasizlar, sizlarga yemga olinadigan variant buqachalarimizdan mana. Bo'yi 1.22, 1.23 atrofiga chiqib qoladigan buqachalarimizdan mana. Oyoq qo'llari anchagina uzunroq, bo'qsa anchagina bo'y oladi o'g'li buqachamiz. Bormi telefon nomerimiz? Yo'q. Yo'qmi? Aka bozoringizni bersin. Mana buqachamiz ko'rinishi. Keyingi boqishga tayyor buqachalarimiz mana 16 million so'm narx aytilayotgan ikkita buqachamiz mana u yerda mana. Mana. Chegasan qaldi. Mana unisini orqasiga e'tibor qilasizlar. Mana unisini orqasi chorpalla varianti, mana unisi ozgina tushib qolgan. Mana orqasi ozgina tushib qolgan. 16 million so'm narx aytilayapti 8 million so'mdan, shundaymi? 8 million so'mdanmi? 8 million so'mdan narx aytilayotgan ikkita buqamiz mana u yerda. Ikkalasi ham olib yemga olishga tayyor varianti, mana unisi limuzin parodalarga o'xshab ketadi, bellari anchagina uzunroq mana unisi mana. Bozor qancha narx beribdi? 14. Demak 14. 14 7 million so'mdan demak bozor narx bergan ikkita buqamiz berilmagan mana shu yerdagi ikkita buqamiz 7 million so'mdan berilmagan. Bellari anchagina uzunroq, oyoqlari anchagina yuqoriroq mana. Xo'sh, demak boqsa bo'ladigan variant ikkita buqachamiz mana shu yerda hozirda. Bo'yi pastga keladigan bo'lsak, mana unisi bo'yi 1.23, 1.24 atrofiga, mana unisi orqadagisi 1.25 atrofiga chiqib qoladigan buqachalarimiz mana. Ikkalasi ham boqishga tayyor variant. Telefon nomeri bormi? Ayting nomeri. 91 91 91. 416 1771 1771. Telefon qilaverasizlar kimga ma'qul bo'lsa mana. Mana orqalardan ko'rinishi. Ona ustiga to'ygan variant buqachalarimizda mana. 10 million so'm narx aytilibdi. Demak, ona ustiga to'ygan variant xuddi yem berilganda anchagina boqilgan variant desak ham bo'ladi mana. Anchagina yem yeb qo'ygan bu. Dalshi yana yemga olsa siraz go'shga o'tadigan variant buqachalarimizdan. Tirik vazniga taxminan xo'sh, qaysi bo'yi besiga aytmaymiz, go'sht taxminan 140 kilo atrofiga go'shti bo'lishi kerak taxminim bo'yicha. 130-140 kilo atrofiga. Yana bilmadim, mana shu yerdan baraka aytaman. 10 million so'm narx aytilibdi. Bozor qancha narx berdi? 8 million 200 ming so'm. Demak 8 million 200 ming so'mga berilmagan. Mana hozir tirik vazniga yo'q, go'shtini ham shu yerdan baraka aytdim hozir buni. Xo'sh, bormi telefon nomer? Yo'q. Yo'q. Aka bozoringizni bersin. Buqachalarimiz. Boqishga tayyor variant buqachalarimiz ama 2 ta bor demak. Ikkalasi ham sizlardanmi? Bitta. Xo'sh, 7.5 million so'mdan narx aytilayotgan buqachalarimiz mana. E'tibordani o'rtacha.
Yemga olishga tayyor variantı. Bu 1.22. Bunisini ham xuddi shunday. Bu 1.20, 1.22 chiqib qoladigan muqojalarimizdan. Mana. Demak, akamizga 2ta bor. Bozor qanchadan narx beribdi bularga? 68. 6 million 800 ming so'mdan narx bergan mana shu 2ta buqochamizga demak. 6 million 800 ming so'mdan berilmagan 2ta buqochamiz mana shu yerda. Mana bu ikkinchisi mana. Qo'ling yo'q ekan uni. Tik turgan buqochalarimizdan bular. Hoy, telefon nomer bormi? Yo'q, yo'q. Aka bozoringizni bersin. Sog' bo'linglar. Mana ko'rinishi. Ikkinchisi bu. Biri qunojin, biri yolka, ikkinchisi belka. Mana bunisi buqacha mana. Buqachamiz belka. Qunojinimiz yolka 5 million so'mdan narxi aytilayotgan. Biri 1 metr atrofiga, mana qunojinimiz 1.5 atrofidagi qunojinlarimizdan mana. Hoş, narxlar 5 million so'mdan aytilibdi. Bozor qanchadan narx berdi o'g'jon? Balandi qancha bo'ldi? 4.5 million so'mdan ikkalasi bir joyga berilmadi. 4.5 million so'mdan 9 million so'mga ikkalasi berilmagan. Hoş, qunojinimizni ham olib boqsa bo'ladi mana. Bu ham anchagina go'sht oladiganga yetib qolgan. Buqamizni faqatgina 2-3 oy atrofida quruq qo'shoqqa saqlab, keyin yemga olinadigan variant. Qunojinimiz bu yubasdi. 1.5 atrofida mana bu buqachamizni bu yubasdi keladigan bo'lsak, 1 metr atrofidagi buqachamiz mana bu. Narxlari 5 million so'mdan aytilibdi, 4.5 million so'mdan berilmagan mana shu ikkitasi. Demak, ozgina qo'shilsa beriladi mana shular. To telefon nomeringiz bormi? Aytamizmi bitta? Aytik. 93lik. 451. 1888. Telefon qilaverasizlar, narxlari kelishtirib berib. Biri yolka, ikkinchisi belka. Keyingi buqachamiz bu 1.25 atrofiga chiqib qoladigan yemga olishga tayyor bo'lgan buqachalarimizdan. E'tibordan o'rtacha, orqa oldi tep-tekis. Boksga tayyor bo'lgan buqachalarimizdan. Narxini qancha aytamiz? Narxi 7.5 million so'm. Bozor bergani qancha bo'ldi? Bozor bergani qancha bo'ldi? Ro'yxat tamchiyasi bu. 100 kam 7 million, 6 million 900 ming so'm, shundaymi? 7 million 400 ming. 7 million 400 ming so'm bo'ladi degani. Demak, 7 million 400 ming so'mga beriladi mana shu buqachamiz. Bu yubasdi 1.25. Boqishga tayyor bo'lgan buqachalarimizdan mana shu bor. Ayting telefon nomerini. Telefon nomerini ayting. 404 91lik 404 81 62 mi? 81 62. Telefon qilaverasizlar, narxlari kelishtirib beriladi. Keyingi buqachamiz, bu ham onasi tuga tuygan variant buqachalarimizdan mana bunisi mana. Bu 1.25 chiqib qoladi, boqishga tayyor varianti. Oyoqlariga e'tibor qilinglar, oyoqlari anchagina yog'orroq mana uni. Narxini qancha aytamiz akam? 7 millionmi? 7 million so'm narx aytilibdi demak. 7 million so'm narx aytilibdi boqishga tayyor varianti buqalarimizdan mana. İkovi bitti mi telefon nomer? Hoş demek özür dilerim nomerlere telefon kılasılar. Narxları geliştirip verildi. İkalasiyen bokşu tayyor var. Bu kadar mızda bana.